Erkebayev Asilbek. Kosmos Okul Merkezi'de okuyman. Ve o yerde Kidis Matematika Güruhu'da tahsil alaman. Men Kosmos Okul Merkezi hakkında dostlarımdan eşitgenman. Ve o yerine cüda yakışı deyip menge etişken. Men ham o yerge kelip tahsil alaman. Men Kosmos Okul Merkezi'ye kelgenimge 3 ay buldu. Men bu 3 ay içinde ancagina malumatlarga ega buldum. Men avvalları unli kesir, davri unli kesirlarni bilmez edim. Hozir bu yerga kelib o'qituvchilar menga mavzularni yaxshi qilib o'tib berganidan so'ng men ular haqida yaxshigina ma'lumotga ega bo'ldim. Guruhdagilar bilan munosabatim juda yaxshi. Ular bilan biz do'stona munosabatda bo'lamiz. Va agarda bizda chiqmagan misollarimiz chiqib qolsa, ularni do'stlarimiz bilan birga ishlaymiz yoki ustoz yoniga borib ustozdan so'raymiz va ustoz bizga ularni tushuntirib beradi. Men bo'sh vaqtlarimda Kosmos o'quv markaziga xohlagan vaqtimda kelib, qiziqarli kitoblar o'qiyman. Kosmos o'quv markazining atmosferasi juda ham yaxshi, yaxshi sharoitlar yaratilgan va biz u yerda juda ham yaxshi o'qiymiz. Dars tugagandan so'ng biz coworking zonasiga kirib, u yerda chiqmagan misollarni va masalalarni ko'ramiz. Agar bu misol masalalar bizda chiqmagan bo'lsa, ustozlarning yoniga borib xohlagan paytimizda ularni bizga aytib beradilar. Kosmos o'quv markazining boshqa o'quv markazlariga qaraganda afzalligi bu, har yakshanbada test bo'lib turadi. Testda agarda kim 100% natija ko'rsatsa, bir oy bepul tahsil oladi va undan tashqari ota-onasiga katta yordam ko'rsatadi va ota-onasini xursand qiladi. Siz ham o'quv markaziga kelib, testda 100% natija ko'rsating va bir oy bepul tahsil oling.